Kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin. Ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor, pul topishim kerak, ota-onamni, bola chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor. Zo'r o'g'il bolasiz. U yoqqa urasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa urasiz bo'lmaydi. Xunan qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak. Ishini yo'lga qo'ygan, hayoti yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasangiz, shular ham shu etapdan o'tgan. U kam u, tug'ilib otasini katta pulning ustida yashaganlar. Asosan odamlar shu yo'lda bosib o'tadi. To'g'ri aytyapmanmi kattalar? O'sha etap bo'ladida hammada. Yosh yigit juft kerak, uylanishlik kerak, uy kerak, ish kerak. Hamma eshiklar yopilib ketdi, ochilmagandek bo'ladi. Shunda nima qilish kerak? Shunda birodar tushkunlikka tushma. Allohdan taqvo qil, sababini qil, Allohdan farajni yengillik kelishini kut. Sabr qil, aniq ishon, Robbingning va'dasi haq. Shoshilma, shoshilma. Kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin. Ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor, pul topishim kerak, ota-onamni, bola chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor. Zo'r o'g'il bolasiz. U yoqqa urasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa urasiz bo'lmaydi. Xunan qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak.